sora uchun qahramon uning onasi chunki u dunyodagi eng yaxshi ona va eng yaxshi olim lekin hatto soraning onasi ham tojsimon virusga qarshi dori topa olmayapti covid 19 qanday o'zi deb onasidan so'radi sora covid 19 yoki tojsimon virus shu qadar mittiki uni ko'z bilan ko'rishning imkoni yo'q deb javob berdi soraning oyisi u odamlar yo'talganda aksirganda yoki bir biriga yo atrofidagi buyumlarga teginganida tarqaladi bemorlarning tana harorati oshadi ular isitmalaydi va yo'taladi nafas olishga qiynaladi demak biz uni ko'ra olmasak u bilan ko'risha olmaymiz hammi so'radi sora yo'q bu virus bilan kurashish kerak shuning uchun ham ehtiyot bo'lishing kerak qizalog'im virus turli odamlarga har xil ta'sir ko'rsatadi va ularning har biri virusga qarshi kurashda bizga yordam berishi mumkin bolalarning virusga qarshi kurashda o'ziga xos o'rni bor va ular ham bizga yordam berishlari mumkin sen hammamiz uchun o'zingni asrashing kerak qizim sen mening qahramonim bo'lishingni istayman tunda karavatida yotar ekan sora hech o'zini qahramon deb hisoblay olmas edi u xafa bo'la boshladi sora maktabga borgisi kelar edi lekin maktab yopildi u do'stlari bilan ko'rishishni xohlardi lekin bu xavfli ekan sora koronavirus uning atrofini o'rab olgan dunyoni qo'rqitishni bas qilishini istar edi barcha qahramonlarning super kuchi bor dedi u o'ziga o'zi uxlash uz oldidan mening nimam bor birdan qorong'ida mayin ovoz uning ismini aytib chaqirgani eshitildi kim bu shivirlab so'radi sora sora qahramon bo'lishing uchun senga nima kerak so'radi ovoz dunyodagi barcha bolalarga o'zlarini va boshqalarni ham himoyalash uchun nima qilishlari mumkinligini aytib berishim kerak buning yo'lini topishim lozim deb javob berdi sora men nima yordam qila olaman deb so'radi ovoz menga ucha oladigan qattiq ovoz bilan gapira oladigan yordam bera oladigan nimadir kerak hushtak tovushi eshitildi va oy nurida g'aroyib bir jonzot paydo bo'ldi sen kimsan hayron bo'lib so'radi sora men arioman javob berdi jonzot men shu kungacha hech qanday arioni uchratmagan edim dedi sora men bu yerda doim bo'lganman chunki men sening qalbingda paydo bo'ldim dedi ario agar sen bolseng, ge, men bilan bo'lsang demak men dunyodagi barcha bolalarga tojsimon virus haqida so'zlab bera olaman dedi hayajonlanib sora men qahramon bo'la olaman shoshma ario hamma yoqqa tojsimon virus tarqalgan paytda sayohat qilish xavfli emasmi men bilan bo'lsang xavfli emas sora deb uni tinchlantirdi ario biz birga bo'lsak senga hech narsa zarar yetkaza olmaydi shunda sora arioning yelkasiga sakrab minib oldi va ular yotoqxona oynasidan tungi osmonga qarab uchib ketdilar ular yulduzlarga tomon parvoz qildilar va oy bilan ham so'rashib o'tdilar quyosh ko'tarilib borayotgan vaqtda ular Tigrasda bir guruh yosh bolalar o'ynab yurgan piramidalar yonidagi go'zal bir sahroga qo'ndilar bolalar xursand bo'lib qichqira boshladilar hamda sora va uning Ariyosi bilan qo'llarini silkitib salomlashdilar salom men salimman qichqirdi bolalardan biri bu yerda nima qilyapsizlar uzr lekin yoningizga yaqinroq bora olmaymiz bizning oramizdagi masofa kamida bir metr bo'lishi kerak biz aynan shu sababli bu yerga keldik qichqirib javob berdi sora men soraman bu esa ario bolalar o'z qo'shnilarini do'stlarini ota ona va bobo buvilarini tojsimon virus yuqishidan asrashlari mumkinligini bilasizlarmi biz barchamiz qo'limizni sovullab yuvishimiz kerak jilmayib davom ettirdi salim biz buni bilamiz sora shuningdek biz yana qo'llarimizni bukib tirsagimizga aksiramiz va ko'rishganda qo'llarimizni silkib masofadan turib salomlashamiz biz ko'chaga chiqmaslikka harakat qilyapmiz lekin katta shaharda yashaymiz va afsuski bizda hamma ham uyda qolayotgani yo'q ha ehtimol men bu borada yordam bera olarman dedi Aryo. to'g'ri ular tojsimon virusni ko'rmaydilar lekin meni ko'rmay qolish qiyin qani qanotlarimga sakrab mininglar faqat har biringiz boshqa boshqa qanotlarga o'tiringlar va orangizdagi masofa bir metrdan kam bo'lmasin ario samoga parvoz qildi sora bilan salim uning ikki qanotida o'tirar edilar u shahar bo'ylab qichqirib qo'shiq kuylab parvoz qila boshladi salim ko'chadagi bolalarga qichqirdi bolalar o'z yaqinlaringizga aytinglar uyda qolgan xavfsizroq bir biringizga g'amxo'rlik qilishning eng yaxshi yo'li uyda qolish ko'chaga chiqmaslik ularni ko'rganlar juda hayratlandilar va aytilgan gaplardan ta'sirlanib o'z uylariga kirib ketishga hamda uyda qolishga qaror qildilar ario juda balandga parvoz qildi salim juda ham xursand edi ular bir samolyotning yonidan uchib o'tdilar samolyot ichida o'tirgan yo'lovchilar oynalaridan hayratlanib qarab qolishdi yaqin orada odamlar sayohat qila olmay qoladilar to'g'ri bu vaqtincha bo'ladi lekin hozircha butun dunyo bo'yicha chegaralar yopiladi dedi salim har birimiz o'zimiz yashab turgan joyda o'zimiz yaxshi ko'rgan odamlar bilan birga bo'lishimiz kerak juda ko'p narsalar o'zgarib ketdi dedi Sara. ba'zida bu meni qo'rqityapti o'zgarishlar odamni qo'rqitadi va o'ylantirib qo'yadi bu tabiiy dedi ario agar men qo'rqib ketsam tumshug'imdan sekin asta olovli shar chiqaraman olov purkayman dedi ario va juda katta olovli shar pufladi qo'rqib ketganingizda sizlar qanday tinchlanasizlar so'radi ario masalan men hozir o'zimni oldida xavfsiz his qiladiganlarim yaqinlarim to'g'risida o'ylayapman javob berdi sora men ham bobojonim buvijonim haqida o'ylayapman dedi salim men ularni sog'indim men ular bilan ko'risha olmayman ularni qucha olmayman chunki ularga tojsimon virusni yuqtirib qo'yishim mumkin odatda biz ular bilan ko'rishgani har dam olish kunlari borar edik lekin hozir bora olmaymiz chunki ularni asrashimiz kerak sen ularga qo'ng'iroq qila olasanmi qiziqib so'radi sora albatta javob berdi salim ular menga har kuni qo'ng'iroq qiladilar va men ularga oilamizda bo'layotgan hamma voqealar to'g'risida so'zlab beraman shundan keyin ularning ham bizning ham ko'nglimiz ko'tariladi xotirjam bo'lamiz hozir ko'rishish imkonsiz bo'lgan yaqinlaringni sog'inish tabiiy holat dedi aryo bu ularning biz uchun qanchalar qadrli ekanligini ko'rsatadi yana boshqa qahramonlar bilan ham tanishishni istaysizlarmi bu sizlarga yordam beradimi albattada javob berishdi sora va salim juda soz dugonam sashaning o'ta g'aroyib super kuchi bor dedi aryo olg'a ular parvoz davomida tobora pastlashib bordilar va nihoyat bir kichik qishloqchaga kelib qo'ndilar uy yonida bir go'zal qizcha gul terayotgan ekan arioni va uning qanotlarida o'tirgan bolalarni ko'rib u qizcha quvonib ketdi ario quvonch bilan dedi u biz bir birimizga yaqinlashishimiz mumkin emas shuning uchun masofadan turib salomlasha qolamiz sizlar bu yerda nima qilyapsizlar sasha masofadan turib salomlashganda ham men sening mehringni yaqqol sezdim dedi aryo masofadan turib so'zlar va harakatlar bilan o'z mehringni namoyon qila olishing juda ajoyib men o'z do'stlarimga sening super kuchingni ko'rsatmoqchi edim menda qanday super kuch bor ekan ajablandi sasha yaqinlaringdan biriga virus yuqib qolgan sen uni boshqalarga yuqtirmaslik uchun ko'chaga chiqmay uyda o'tiribsan tushuntirdi aryo ha mening dadamga virus yuqibdi ular to'liq tuzalgunlarigacha o'z xonalaridan chiqmaydilar dedi sasha bu axir hammasi yomon degani emasku birga o'yinlar o'ynaymiz taom tayyorlaymiz bog'imizda vaqt o'tkazamiz va ovqatlanamiz akalarimiz bilan qo'llarimizni oyog'imiz uchiga tegkizib raqsga ham tushamiz kitob o'qiymiz ba'zan maktabni sog'inib qolyapman shuning uchun darslarimni davom ettiryapman boshida kun bo'yi uyda o'tirish biroz g'alati tuyuldi endi odatiy hol bo'lib qoldi bu ham oson ish emas sasha dedi aryo sen o'zingga qiziqarli mashg'ulotlar topgansan va yaqinlaring bilan ahil yashayapsan aynan shuning uchun ham sen mening qahramonimsan oila a'zolaring bilan hech urushib qolasanmi so'radi salim ba'zan urushib turamiz dedi sasha lekin sabrli bo'lishimiz bir birimizni tushunishimiz va tezda meni kechir deyishimizga to'g'ri keladi bu axir super kuch chunki u senga ham boshqalarga ham yoqimlida ba'zan esa yolg'iz qolishni ma'qul ko'raman menga atrofimda hech kim yo'qligida qo'shiq kuylash va raqsga tushish yoqadi yana ba'zida do'stlarimga qo'ng'iroq qilaman ario odamlar o'z uz uylaridan uzoqda bo'lsalar yoki ularning uylari bo'lmasa nima bo'ladi so'radi sora ajoyib savol sora dedi ario kelinglar javob topishga urinib ko'ramiz shundan so'ng ular sasha bilan xayrlashib yana uchib ketdilar havo ilib borardi ular dengiz bag'ridagi orolga qo'ndilar odamlar gavjum lagerni ko'rdilar u yerdagi qizaloqlardan biri ularni payqab qoldi va uzoqdan qo'l silkidi salom ario seni yana ko'rib turganimdan xursandman dedi u biz bir birimizdan kamida bir metr uzoqlikda turishimiz kerak shuning uchun sen bilan shu yerdan turib gaplashaman do'stlaring bilan tanishgim kelyapti mening ismim laylo salom laylo men soraman bu esa salim dedi sora ham baland ovozda sizlar koronavirusdan o'zingizni ehtiyot qilayotganga o'xshaysiz yana nimalar qilyapsiz biz qo'llarimizni sovun bilan yuvyapmiz dedi laylo tirsaklaringizning ichki tomoniga yo'talyapsizmi so'radi salim buni qanday qiladi ko'rsatasanmi so'radi laylo salim ularga buni qanday qilishni ko'rsatdi biz hammamiz jasur bo'lishga harakat qilyapmiz lekin meni bir narsa xavotirga solyapti dedi laylo sizlarga ham aytsam maylimi eshitishimcha kimdir kasal bo'lib qolibdi va vafot etibdi men bundan juda ham qo'rqib ketdim haqiqatan ham odamlar koronavirusdan o'lib qolishlari mumkinmi mü? aryo chuqur xo'rsindi va yerga o'tirdi ha jajji qahramonlar g'alati dedi aryo ayrim odamlar o'zlarini sira yomon his qilmaydi boshqalar esa juda qiynaladi hatto o'lib qolishlari mumkin shu sababli ham biz keksalarga va surunkali kasalliklari bor odamlarga alohida e'tibor berishimiz kerak chunki odatda ular kasalliklarni og'irroq o'tkazadilar ba'zan juda qo'rqqan paytlarimiz hayolan o'zimiz uchun xavfsiz joylarni tasavvur qilishimiz mumkin men bilan birga urinib ko'rasizlarmi ular rozi bo'lishdi shunda aryo bolalardan ko'zlarini yumishni va o'zlarini xavfsizlikda his qiladigan joyni tasavvur etishlarini so'radi o'zingizni xavfsizlikda his qilgan xotira yoki lahzaga diqqatingizni jamlang dedi Aryo. keyin u bolalardan o'sha paytda nimani ko'rishgani va o'sha xavfsiz joyda qanday hidlarni tuyganlari haqida so'radi o'sha xavfsiz go'shaga biron yaqin kimsani chaqirishni istaysizlarmi u bilan nima haqida gaplashardinglar deb so'radi agar mahzun bo'lsangiz yoki biron nimadan qo'rqsangiz o'zingizning xavfsiz go'shangizga borishingiz mumkin dedi Aryo. aynan shu sizning do'stlaringiz va yaqinlaringiz bilan baham ko'ra oladigan super kuchingizdir bu ham yordam beradi biz hammamiz bir birimizga g'amxo'rlik qila olamiz dedi laylo to'g'ri laylo tasdiqladi ario biz qayerda bo'lmaylik bir birimizga g'amxo'rlik qilishimiz mumkin biz bilan sayohatga chiqishni istaysanmi laylo ario va boshqa yangi do'stlari bilan sayohatga chiqishga qaror qildi sora layloning o'z saflariga qo'shilganidan xursand bo'ldi u odamlar ba'zan bir birlariga madad bo'lishlari kerakligini bilardi bir so'z demay jimgina uchisharkan laylo yangi do'stlari unga g'amxo'rlik qilishlarini bilardi <muchan> va nihoyat ularning qarshisida qorli tog'lar ko'rindi va ario kichik bir shaharchaga qo'ndi irmoq qirg'og'ida bolalar o'ynab yurishardi aryo qichqirdi ulardan biri va qo'l silkidi qalaysan kim dedi aryo men sizlarni yana boshqa do'stlarim bilan tanishtirmoqchiman ular koronavirus yuqtirib tuzalib hmm, ketishgan qanday bo'lar ekan so'radi salim bilasizmi men yo'taldim ba'zan juda qattiq isitmaladim yana o'zimni juda holsiz his qildim va umuman o'ynagim kelmadi dedi kim ammo men ko'p uxladim yaqinlarim esa menga g'amxo'rlik qilishdi ota onamiz buviyu bobolarimizdan ayrimlari kasalxonaga tushishdi hamshiralar va shifokorlar ularga yaxshi qarashdi bir necha haftada biz barchamiz tuzalib ketdik men kimning do'stiman dedi bolalardan yana biri kim koronavirus bilan og'riganiga va men u bilan ko'risha olmaganimga qaramay biz do'st bo'lib qoldik men doim undan xavotirda edim endi esa birga o'ynay olishimizdan juda xursandman ba'zida do'stlarimizga bera oladigan eng muhim ko'magimiz ularni asrashimizdir dedi ario hatto buning uchun ma'lum vaqt ular bilan ko'rishmay turishimiz kerak bo'lsa ham biz bir birimiz uchun shunday qila olamiz dedi laylo va kun kelib xuddi avvalgidek birga o'ynaymiz va maktabga boramiz qo'shimcha qildi salim uyga qaytish va do'stlar bilan xayrlashish vaqti yetdi ular boshdan kechirgan sarguzashtlarini bir umr unutmaslik haqida bir birlariga so'z berishdi sora yaqin vaqtlarda ko'risha olmasliklaridan xafa bo'ldi keyin kimning do'sti aytgan gaplar esiga tushdi va ko'ngli yorishdi agar sen birov bilan ko'risha olmasang bu uni ortiq yaxshi ko'rmasligingni anglatmaydi ario hammani uyiga eltib qo'ydi va uchib ketishidan avval soraning uxlab qolishini kutib turdi balki ertaga yana bugungidek ishlarni qilarmiz so'radi sora undan yo'q sora yaqinlaring bilan birga bo'lishing kerak endi javob berdi aryo sarguzashtlarimizni unutma sevgan insonlaringni himoya qilish uchun qo'llaringni yuvib yurishing va uyda o'tirishing lozim men doim yoningdaman o'zingning xavfsiz go'shangga kirib olib doim men bilan birga bo'lishing mumkin sen mening qahramonimsan sen mening qahramonimsan shivirladi qizaloq sen esa mening qahramonimsan sora seni sevadigan barcha insonlar uchun sen qahramonsan javob berdi u sora uxlab qoldi ertalab ko'zlarini ochganda esa ario yo'q edi shunda u ario bilan gaplashish uchun o'zining xavfsiz go'shasiga ketdi keyin esa sarguzashtlari davomida ko'rgan kechirganlarining suratini chizdi onasining yoniga chopqillab borib suratni ko'rsatdi va kechagi voqealarni aytib berdi oyijon biz barcha insonlarni himoya qilishimiz mumkin xitob qildi u sarguzashtlarim davomida men qancha qahramonlar bilan tanishdim sora sen mutlaqo haqsan dedi oyisi dunyoda insonlarni koronavirusdan himoya qiluvchilar juda ko'p masalan ajoyib shifokorlar va hamshiralar ammo sen menga har birimiz qahramon bo'la olishimiz mumkinligini eslatding men uchun eng buyuk qahramon bu sensan